O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev, Bangladesh, Chexiya, Misr, Iordaniya, Turkiya, Yevropa İttifoqi va Rossiyaning mamlakatimizdagi yangi elchilardan ishonch yorliqlarini qabul qildi. O'zbekistonning konstruktiv va amaliy tashqi siyosati o'zaro ishonch va hurmat, tenglik, ochiqlik va yaxshi qo'shnichilik tamoyillariga asoslanadi. Aytish o'rinliki, ko'p qirrali sheriklikni kengaytirishda xorijiy davlatlarning elchilari alohida o'rin tutadi. Shuning uchun ham bo'lib o'tgan mazkur tadbir muhim ahamiyatga ega. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev janobi oliylari. Marosimda Bangladesh Xalq Respublikasining O'zbekiston Respublikasidagi favqulodda va muxtor elchisi Muhammad Jahongir Alam, Chexiya Respublikasining mamlakatimizdagi favqulodda va muxtor elchisi Vatslav Yilek, Misr Arab Respublikasining yurtimizdagi favqulodda va muxtor elchisi Amira Fahmi xonim, Iordaniya Hoshimiylar podshohligining vatanimizdagi favqulodda va muxtor elchisi Demiya Zuhair Haddod, Turkiya Respublikasining mamlakatimizdagi favqulodda va muxtor elchisi Olgan Bekar, Yevropa Ittifoqi delegatsiyasi rahbari Sharlot Adrian, Rossiya Federatsiyasining mamlakatimizdagi favqulodda va muxtor elchisi Oleg Malginov, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevga ishonch yorliqlarini topshirdilar. Yangi tayinlangan elchilarning faoliyatini rasman boshlab beradigan ushbu marosimda davlatimiz rahbari nutq so'zlab, diplomatik missiyalar rahbarlarini samimiy tabrikladi va qayd etilgan har bir davlat bilan ko'p qirrali hamkorlikni yanada rivojlantirish istiqbollariga alohida to'xtalib o'tdi. Muhtaram favqulodda va muxtor elchilar, xonimlar va janoblar, sizlarni bugungi muhim tadbir, ishonch yorliqlarini topshirishga bag'ishlangan tantanali marosimda ko'rib turganimdan g'oyat baxtiyorman. Barchangizni O'zbekistonda elchi sifatida rasman ish boshlaganingiz bilan chin qalbimdan samimiy tabriklayman. Yaxshi xabardorsiz, yangi O'zbekistonni barpo etish yo'lida juda katta marra va rejalarni oldimizga qo'yganmiz. Pandemiya sharoitiga qaramasdan jadal demokratik islohotlarni, iqtisodiy, ijtimoiy, strategik dasturlar va hududlarimizni kompleks rivojlantirish loyihalarini ishchillik bilan amalga oshirmoqdamiz. Bizning asosiy maqsadimiz pandemiyaning salbiy oqibatlarini bartaraf etish, iqtisodiy va ijtimoiy barqarorlikni ta'minlash, aholining barcha qatlamlarini manzilli qo'llab-quvvatlash
ularning turmush darajasini yanada yaxshilash, O'zbekistonning uzoq muddatli yangi o'sish nuqtalarini yaratish global miqyosda raqobat bardoshligini ta'minlashdan iboratdir. Mamlakatimiz o'zaro ishonch va hurmat, teng huquqli va manfaatli hamkorlik, do'stlik va yaxshi qo'shnichilik tamoyillariga asoslangan tashqi siyosat yo'lini qat'iy davom ettirmoqda. Jahonda kechayotgan murakkab geosiyosiy jarayonlar va global iqtisodiy inqiroz sharoitida O'zbekiston olib borayotgan ochiq va pragmatik tashqi siyosat o'zining ijobiy natijasini bermoqda. Birlashgan Millatlar Tashkiloti minbaridan ilgari surgan global va mintaqaviy tashabbuslarimiz dunyo hamjamiyati tomonidan faol qo'llab-quvvatlanmoqda. Fursatdan foydalanib yana bir bor ta'kidlamoqchiman. Tashqi siyosatimizning eng ustuvor yo'nalishi Markaziy Osiyo mintaqasidagi barcha qo'shni mamlakatlar hamda jahonning yetakchi davlatlari bilan strategik va ko'p qirrali sheriklikni rivojlantirishga qaratilgan. Savdo, investitsiya va innovatsiyalar, raqamli texnologiyalar va yashil iqtisodiyot, transport, tranzit va logistika, bank, moliya, tibbiyot va boshqa sohalardagi amaliy aloqalar bundan keyin ham hamkorligimizning ustuvor yo'nalishlari bo'lib qoladi. Shu bilan birga Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligi, Shanghay Hamkorlik Tashkiloti, Islom Hamkorlik Tashkiloti, Turkiy Kengash, Iqtisodiy Hamkorlik Tashkiloti kabi xalqaro va mintaqaviy tuzilmalar, shuningdek global moliya institutlari bilan sherikligimizni kuchaytirishga kelgusida ham jiddiy ahamiyat beramiz. Hurmatli elchilar, hozir sizlar vakil bo'lgan davlatlar bilan keng qamrovli va uzoq muddatli hamkorlik aloqalarining istiqbollari haqida qisqacha to'xtalib o'tmoqchiman. Bangladesh Xalq Respublikasi elchisi Muhammad Zahangir Alam janob oliylari, O'zbekiston va Bangladesh xalqlarini ko'p asrlik diniy, ma'naviy va madaniy rishtalar chambarchas bog'lab turadi. Bangladesh davlatini biz Janubiy Osiyoda jadal rivojlanib borayotgan muhim hamkorimiz sifatida alohida e'tirof etamiz. Biz ikki tomonlama siyosiy maslahatlashuvlarni muntazam o'tkazib borish, to'qimachilik, farmatsevtika, qishloq xo'jaligi va boshqa sohalarda kooperatsiya aloqalarini kengaytirish tarafdorimiz. O'zaro savdo hajmlarini oshirish hamda 3-chi davlatlar bozoriga birgalikda chiqish ziyorat turizmini rivojlantirishdan manfaatdormiz. Bu borada barcha darajadagi muloqotlarimizni faollashtirish va birinchi navbatda hukumatlararo qo'shma komissiya imkoniyatlaridan to'la foydalanishimiz dolzarbdir. Zahangir Alam janoblari, siz hukumat va turli vazirliklarda boy tajriba to'plangan diplomatsiz. Munosabatlarimiz ravnaqiga butun kuch g'ayratingizni safarbar etasiz deb ishonaman. Sizga katta omadlar tilayman. Chexiya Respublikasining elchisi Vatslav Yelik janob oliylari, Chexiya O'zbekiston uchun Yevropa ittifoqidagi ishonchli va istiqbolli sherigimizdir. So'nggi yillarda o'zaro munosabatlarimiz va amaliy hamkorligimiz jadal sur'atda rivojlanib borayotgani bizga katta mamnuniyat bag'ishlaydi. Murakkab pandemiya sharoitiga qaramasdan o'tgan yilda davlatlarimiz o'rtasida savdo aylanmasi 3 barobarga o'sib 500 million dollardan ortgani bu fikrni tasdiqlaydi. Hamkorligimizni sifat jihatdan yuqori bosqichga ko'tarish uchun barcha imkoniyat va salohiyatga egamiz. Chexiyaning yetakchi kompaniyalari, Eksport banki va EGAP tashkiloti bilan hamkorlikda yuqori texnologiyalar va innovatsiyalar, avtomobil sanoati, qishloq xo'jaligi, mashinasozligi, energetika, tibbiyot, ta'lim, sayyohlik sohalarida aniq loyihalar portfelini shakllantirishimiz lozim. Yevropa Ittifoqi va Visegrad to'rtligi bilan ko'p tomonlama muloqotlar doirasida aloqalarimizni yanada chuqurlashtirish niyatdamiz. Va albatta yaqin istiqbolda oliy darajadagi uchrashuvlarni ham o'tkazish vaqti keldi deb o'ylaymiz. Hurmatli Yelik janoblari, umid qilamizki siz bu yo'lda o'zingizning boy amaliy va professional tajribangizni jalb etasiz. O'zbekistondagi sharafli faoliyatingizda ulkan yutuqlar va kuch g'ayrat tilayman. Misr Arab Respublikasi elchisi Amira Fahmi xonim, Misr biz uchun nafaqat yaqin Sharq va Shimoliy Afrikada,
balki butun İslam dünyasidagi ananaviy vaqt sinovlaridan o'tgan hamkor va birodar davlatdir. Bugungi kunda munosabatlarimiz sifat va mazmun jihatdan mutlaqo yangi pog'onaga ko'tarilib bormoqda. Prezident Abdufattoh As-Sisi janoblarining 2018-yil sentyabrdagi yurtimizga tarixiy tashrifi aloqalarimizga katta shiddat bag'ishladi. Shu bilan birga hali hamkorlik borasida ishga solinmagan salmoqli imkoniyatlar mavjud. Bu yo'nalishda biz hukumatlarimiz va idoralarimiz o'rtasidagi sheriklik mexanizmlaridan samarali foydalanishimiz lozim. Qishloq xo'jaligi, to'qimachilik, farmatsevtika, savdo, turizm, ta'lim va boshqa ustuvor sohalarda aloqalarimizni aniq reja va dasturlar asosida ishchil rivojlantirishimiz zarur. Mushtarak madaniy va ma'naviy qadriyatlar, muqaddas islom merosini chuqur o'rganish va targ'ib etishni ham hamkorligimizning eng muhim yo'nalishlaridan biri deb hisoblaymiz. Hurmatli Fahmi xonim, siz elchi sifatida bor bilim va tajribangizni O'zbekiston va Misr o'rtasidagi munosabatlarni yanada kengaytirishga yo'naltirasiz deb ishonaman. Mas'uliyatli ishlaringizda ulkan muvaffaqiyatlar tilab qolaman. Iordaniya Hoshimiylar podshohligi elchisi Demiya Zuhayr Haddod janobi olilari. Biz Iordaniyani o'zimizning arab musulmon olamidagi yaqin va ishonchli do'stimiz deb bilamiz. Xalqlarimizni azaldan muqaddas dinimiz, umumiy madaniy meros, o'xshash qadriyat va urf-odatlar bog'lab keladi. Shu bilan birga sherikligimizni hozirgi suratini jadallashtirish, jumladan zarur huquqiy asoslarni yaratish, savdo, sanoat va biznes aloqalarini yo'lga qo'yish, madaniy gumanitar almashuvlarni jonlantirish hamkorligimizni yangi bosqichga olib chiqishga xizmat qiladi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Islom hamkorlik tashkiloti va boshqa nufuzli xalqaro tuzilmalar doirasida o'zaro qo'llab-quvvatlashni tizimli davom ettirish niyatdamiz. Haddod janoblari, ishonamanki, siz sermahsul faoliyatingiz bilan O'zbekiston-Iordaniya hamkorligiga katta hissa qo'shasiz. Sizga omad va yutuqlar hamisha yor bo'lsin. Turkiya Respublikasi elchisi Olgan Bekar janob olilari, biz dunyoda katta siyosiy, iqtisodiy, harbiy va madaniy salohiyatga ega bo'lgan qardosh Turkiya bilan strategik sheriklikni mutlaqo yuksak qadrlaymiz va yuksak darajaga ko'targanimizni oxirgi yillarda hamma guvoh bo'lib turibdi. Turkiya prezidenti, hurmatli birodarim Recep Tayyip Erdoğan janoblari bilan aloqalarimizni yuqori darajaga olib chiqish uchun biz juda katta sa'y-harakatlar qildik. Bugungi kunda o'rtamizda ishonchli siyosiy muloqotlar o'rnatildi va pandemiyaga qaramay o'zaro tashriflar faollashmoqda. Yaqinda mamlakatimizga Turkiya tashqi ishlar hamda savdo vazirlarining tashriflari samarali o'tdi. Yetakchi turk kompaniya va banklari bilan savdo, sarmoyaviy va infrastrukturma bo'yicha yirik loyihalarni jadal amalga oshiryapmiz. Hududlarimiz o'rtasida hamkorlik o'rnatildi. Ta'lim, tibbiyot, madaniyat, kino san'ati va boshqa sohalarda qo'shma dasturlar muvaffaqiyatli ro'yobga chiqarilmoqda. Biz xalqaro va mintaqaviy tuzilmalarda bir-birimizni yaqindan qo'llab-quvvatlab kelmoqdamiz. Nasib bo'lsa, bu yil Istanbul shahrida bo'lib o'tayotgan Turkiy kengash sammitida albatta ishtirok etamiz. Eng asosiy biz Turkiya rahbari Erdoğan janoblarining respublikamizga rasmiy tashrifini kutayapmiz va uning doirasida strategik hamkorlik kengashining ikkinchi sammitini o'tkazamiz. Hurmatli Bekar janoblari, ikki tomonlama munosabatlarimizning kun tartibi naqadar boy va sermazmun ekanini ko'rib turibsiz. Sizning diplomatik mahoratingiz keng qamrovli qardoshlik aloqalarimiz ravnaqiga qo'shimcha turtki berishi shubhasiz. Ota yurtingizda faoliyatingiz samarali bo'lishiga chin dildan tilakdoshman. Yevropa Ittifoqi delegatsiyasi rahbari elchi Charlotte Adrian xonim, Yevropa Ittifoqi biz uchun muhim strategik hamkordir. So'nggi yillarda O'zbekiston va Yevropa Ittifoqi o'rtasida ko'p qirrali aloqalar barcha sohalarda tobora faollashib borayotgani bizni alohida mamnun etadi. Buning zaminida teng huquq, o'zaro hurmat, ishonch va manfaatdorlik tamoyillari mujassam. Biz yevropalik sheriklarimiz mamlakatimizda olib borayotgan keng ko'lamli demokratik o'zgarishlar, jadal iqtisodiy islohotlar va transformatsiya jarayonlarini faol qo'llab-quvvatlab kelishini alohida qadrlaymiz.
Bu arada cari yıl 10. aprilde Uzbekistan'a Avrupa İttifakı imtiyazlar baş tizimi benefitsar makamı verilgeni umumi yutuğumuz oldu. Umid kılamız ki cari yıl ahirge kadar kengaytirilgen şeriklik ve hamkarlık bitimi boyunca ham müzakaralar muvaffakiyatli yakunlanadı. Ta'kidlash o'rinli ki Yevropa Ittifoqi va O'zbekiston, Yevropa Ittifoqi va Markaziy Osiyo formatlarining doimiy o'tkazib kelinayotgani o'rtamizdagi hamjihatlik muhitini tobora mustahkamlamoqda. Yevropa Ittifoqiga reja qilayotgan oliy darajadagi tashrifimiz barcha sohalardagi aloqalarimizni yangi pog'onaga olib chiqishiga ishonaman. Charlotte Andrian xonim, siz yurtimizga kelgan dastlabki kunlardan juda faol va jo'shqinlik bilan ish boshlaganingizdan men xabardorman. Yevropa Ittifoqining O'zbekistondagi elchisi sifatida o'ta mas'uliyatli va sharafli missiyangizda sizga kuch g'ayrat va katta zafarlar tilayman. Rossiya Federatsiyasi elchisi Oleg Sergeyevich Malginov, janob oliylari, jahon maydonida katta obro' va nufuzga ega Rossiya bilan O'zbekiston o'rtasidagi strategik sheriklik va ittifoqchilik munosabatlari so'nggi yillarda beqiyos darajada mustahkamlanmoqda. Rossiya Federatsiyasi prezidenti hurmatli Vladimir Vladimirovich Putin bilan birgalikda barcha ustuvor yo'nalishlarda ulkan taraqqiyotga erishdik desam aslo mubolag'a bo'lmaydi. Ayni paytda savdo, investitsiya, energetika, sanoat, metallurgiya, qishloq xo'jaligi, transport, infratuzilma, bank, moliya, ta'lim, tibbiyot, madaniyat, turizm va boshqa ko'plab sohalarda yirik loyihalar va dasturlar amalga oshirilmoqda. Yaqinda 1 martda Toshkentda o'tkazilgan va salmoqli natijalar bilan yakunlangan Inaprom xalqaro ko'rgazmasi hamkorligimiz ko'lami naqadar kengligini yana bir bor namoyon etdi. Biz shuningdek mustaqil davlatlar hamdo'stligi, Shanghai hamkorlik tashkiloti, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi va boshqa xalqaro tuzilmalar doirasida o'zaro manfaatli va amaliy sheriklikni davom ettiramiz. Biz Rossiya Federatsiyasiga bo'lajak oliy darajadagi tashrifga puxta tayyorgarlik ko'ryapmiz. Hech shubhasiz Vladimir Vladimirovich bilan bo'lib o'tadigan sermahsul uchrashuv va do'stona muzokaralarimiz siyosiy, iqtisodiy, sarmoyaviy, harbiy, texnikaviy va madaniy gumanitar sohalardagi hamkorligimiz rivoji uchun yangi davrni boshlab beradi. Hurmatli Oleg Sergeyevich, sizni malakali va professional diplomat, mintaqamiz tarixini chuqur o'rgangan mutaxassis sifatida yaxshi bilamiz. Elchilik faoliyatingiz do'st davlatlarimiz o'rtasidagi aloqalarni har tomonlama chuqurlashtirishga munosib hissa qo'shishiga ishonamiz. Bu yo'lda boy bilim va tajribangiz, kuch g'ayratingizni safarbar etasiz degan umiddamiz. Hurmatli diplomatik vakolatxonalar rahbarlari, elchilik vazifasi doimo mas'uliyatli va sharafli hisoblangan. Bugun yangi O'zbekistonda hayot juda tez va shiddat bilan kechmoqda. Bu jarayonlarda sizlar faol ishtirok etasiz, aloqalarimizni kengaytirishga munosib hissa qo'shasiz deb qat'iy ishonaman. Sizlar vakillari bo'lgan davlatlar bilan bizning rejalarimizni amalga oshirishda alohida o'rningiz va xizmatlaringizni hech narsa bilan qiyoslab bo'lmaydi. Men sizlarga alohida aytmoqchimanki, prezident administratsiyasi mana rahbari qatnashayapti, bosh vazir o'rinbosari, investitsiya va savdo vaziri qatnashayapti, tashqi ishlar vazirimiz qatnashayapti. Bir narsani bilishlaringiz kerakki, biz sizlarga hamma vazirlik va idoralar, hokimliklar mana shu aytilgan niyatlar amalga oshish uchun hamma sharoitlarni yaratamiz. Janajon O'zbekistonimizda hozir qilayotgan islohotlarimiz eng quy pog'onada. Mana sizlar bilasizlar, O'zbekistonda mahalla degan katta tizim bor. Mana shu mahalladan boshlanyapti. Uzoq-uzoq qishloqlardan boshlanyapti. Uzoq tumanlardan boshlanyapti. Orol fojialari tumanlari bor. Orol bo'yi Qoraqalpog'iston Respublikamiz bor. Ana shu joylarga ham borasizlar deb ishonaman va oxirgi 4-5 yilda qilayotgan islohotlarimizni va eng katta narsa odamlarning ishonchini ko'rib, hamkorligimizni rivojlantirish bo'yicha yangi-yangi takliflar berasizlar degan umiddaman. Viloyatlarda ham sizlarni hokimlar kutib turibdi va sizlarni mamlakatlaring bilan qilishi kerak bo'lgan ko'p rejalarimizni amalga oshirishga sharoit yaratishga tayyor hammalari. So'zimning yakunida O'zbekistonda boshlanayotgan faoliyatingizda katta yutuqlar, oilaviy baxt, saodat tilayman. Hozirgi sharoitda eng zarur bo'lgan sihat salomatlik doimo sizlarga yor bo'lsin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev yangi tayinlangan elchilar bilan qisqa suhbatlar o'tkazdi. Diplomatlar samimiy qabul hamda samarali faoliyat
yaratilgan sharoitlar uchun minnatdorlik bildirib, ikki tomonlama aloqalarni har tomonlama rivojlantirish uchun bor kuch g'ayratini safarbar qilishini qayd etdilar. Bangladesh and Uzbekistan are bound by the ties of historic. O'zbekiston bilan Bangladeshni o'zaro hamkorlik, do'stlik va birdamlik tarixiy rishtalar bog'lab turadi. Ikki mamlakat xalqlarining diniy qadriyatlari ham mushtarak. Munosabatlar yetuklik darajasiga qarab bormoqda. Tekstil va farmatsevtika sanoatlarida hamkorligimiz rivojlangan. Samarali sheriklikka kelsak, sayyohlik sohasida ham katta rejalarni amalga oshirsa bo'ladi. Bu borada ziyorat turizmi aloqada o'rin tutadi. Bugungi kundagi hamkorlik ko'lami yanada kengayadi. Hozirgina prezident janoblari O'zbekiston Bangladesh poytaxti Dhaka shahrida elchixona ochish niyatidaligini bildirdi. Sababi bizning mamlakatimizda 175 million aholi istiqomat qiladi. Minglab, millionlab odamlar O'zbekistonga ziyorat sayohati doirasida kelishi mumkin. Shuning uchun Bangladesh poytaxti Dhaka shahrida diplomatik vakolatxonaga ega bo'lish juda muhim. Thousands and millions of people so they want to make ziyara visits to Uzbekistan. Я бы хотел поблагодарить господина президента за организацию такого. Avvalambor O'zbekiston prezidenti janob Shavkat Mirziyoyevga bugungi ajoyib ishonch yorlig'i topshirish marosimi uchun minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. O'zbekiston va Chexiya o'rtasidagi hamkorlikni rivojlantirish uchun katta salohiyat borligini bugun davlat rahbari ham ta'kidlab o'tdi. Ammo pandemiya rejalarimizni biroz ortga surdi. O'ylaymanki, pandemiyaga barham bergach, barcha ko'zlagan loyihalarimizni amalga oshiramiz. Ishonamanki, bundan buyon ham hukumatlararo qo'shma komissiya tomonidan belgilab olingan hamkorlik aloqalarini yangi bosqichga ko'tarishga qaratilgan imkoniyatlar mavjud. Biz tez orada turli sohalarda o'zaro kooperatsiyalarni kengaytirish yuzasidan yangi kelishuvlarni rejalashtiryapmiz. Turizm, mashinasozlik, farmatsevtika, ta'lim kabi aniq yo'nalishlarda shaxsan elchi sifatida hamkorlikning yangi istiqbollari xususida uchrashuvlar o'tkazaman. O'zbekiston prezidentiga ishonch yorlig'ini topshirish men uchun katta sharafdir. Misr prezidenti Abdul Fattoh Xalil As-Sisining 2019 yil sentyabr oyida mamlakatingizga tashrifi nafaqat tarixiy voqea balki o'zaro munosabatlarni yangi bosqichga ko'tarish uchun asos bo'ldi. Tashrif davomida hamkorlikning ustuvor yo'nalishlari farmatsevtika, sog'liqni saqlash va savdo-sotiq kabi sohalarni rivojlantirish bo'yicha yo'l xaritasi qabul qilindi. Afsuski, pandemiya rejalarimizga biroz putur yetkazdi. Ammo biz hamkorlik ko'lamini bundan-da yaxshilashga harakat qilmoqdamiz. Kelgusi yilda ikki mamlakat o'rtasida diplomatik munosabatlar o'rnatilganligining 30 yilligi nishonlanadi. Ayni sana oldidan biz nafaqat farmatsevtika sanoati, balki qishloq xo'jaligi va ta'lim sohalarida ham aloqalarimizni kengaytirish maqsadida bir qator uchrashuvlar va muzokaralar o'tkazmoqdamiz. Bir so'z bilan aytganda, O'zbekiston bizning eng muhim strategik sherigimizdir. Istiqbolda ikki mamlakat o'rtasida o'zaro manfaatli hamkorlikni rivojlantirish uchun esa hali juda ko'plab yo'nalishlar va sohalar mavjud. We have a lot of areas that need to be developed. Express my thanks and appreciation for this opportunity and I would like Avvalambor taqdim etilgan imkoniyat uchun minnatdorlik bildirmoqchiman. Muqaddas Ramazon kunlarida ezgu tilaklarim, bunday mo'tabar onlarda buyuk O'zbekiston zaminida bo'lish men uchun katta sharaf. Biz yaxshi yashnamoqda. Barqaror rivojlanyapti. Bu yerda ko'plab ajoyib narsalarga guvoh bo'ldim. Hozirgina prezident Shavkat Mirziyoyev janob oliylariga faxriy yorlig'imni topshirdim. O'zbekiston rahbariga samimiy qabul uchun minnatdorlik bildiraman. Bizni ko'tarinki ruhda qabul qildilar. Mamlakatingiz rahbari yo'l xaritasi taqdim qildi. Hamkorligimizni qanday rivojlantirish bo'yicha o'z fikrlarini bildirdi. Aminmanki, belgilab olingan vazifalarni amalga oshirish uchun imkoniyatlarimiz yetarli. O'zbekiston bilan aloqalarimiz keng qamrovli. Biz birinchilardan bo'lib bu yurtda o'z elchixonamizni ochganmiz. Mamlakatlarimiz qator masalalarda deyarli bir xil qarashga ega. Bir-birimizni xalqaro maydonda, shu jumladan xalqaro tashkilotlar doirasida qo'llab-quvvatlaymiz. Hukumatlar o'rtasida munosabatlar yaxshi yo'lga qo'yilgan. Ba'zi yangi yo'nalishlarni ham o'rganib chiqishimiz zarur. Ayniqsa, ishbilarmon doiralar o'rtasida mustahkam aloqalarni o'rnatishimiz lozim. Xalqlarimiz, odamlarimiz o'zaro uchrashishi, almashinuvlar bo'lishi uchun turizm sohasida hamkorlikni kengaytirishimiz zarur. Biz O'zbekistonni, uning tarixini yaxshi bilamiz. Bugungi taraqqiyot esa g'oyatda quvontiradi. Bu yutuqlarga prezident Shavkat Mirziyoyev janob oliylarining teran fikrlari, zamonaviy qarashlari, tinimsiz sa'y-harakatlari tufayli erishilmoqda. Davlat rahbari o'z sinchkovlik bilan ham hurmat qozondi. Mamlakat hayotining barcha tarmoq va sohalarida keng ko'lamli katta o'zgarishlar ro'y beryapti. Ayniqsa tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash, ishbilarmonlar huquq va erkinligini ta'minlash borasida ko'p ishlar amalga oshirildi. Yutuqlar bundan-da ziyoda bo'ladi degan fikrdamiz. Buyuk O'zbekiston xalqi bilan do'stlik rishtalarini yanada mustahkamlash maqsadida qo'limdan kelganicha harakat qilib, sidqidildan mehnat qilaman. We are here to work with you, we are here to support you and we are here to find the common ground
to work together for the best interests of our two countries and people. Bugün Özbekistan Cumhurbaşkanı Prezidenti Sayın Mirziyoyev'e Bugün Özbekistan Respublikası Prezidenti Şavkat Mirziyoyev'ga ishonch yorlig'imni topshirib, O'zbekistondagi faoliyatimga rasman kirishdim. Prezident Recep Tayyip Erdoğan'ning va 84 million kishilik xalqimizning salom va ezgu tilaklarini bugun O'zbekiston xalqiga yetkazishni istayman. O'zbekistondek tarixiy va madaniy rishtalarimiz mustahkam bo'lgan qadrdon davlatga elchi bo'lib tayinlanishim men uchun katta sharaf va baxtdir. Mamlakatimiz xalqining o'tmish ildizlarimiz tufayli ota yurti deb bilgan O'zbekistonga va uning xalqiga chuqur muhabbati hamda katta e'tiborini o'zim bilan birga olib keldim. Shuni ham aytishim kerakki, Turkiyaning ko'p millionli aholisi qardosh O'zbekistonda doimo tinchlik va farovonlik bo'lib, ilg'or mamlakatlar qatorida bo'lishni istaydi. Ana shu ezgu niyat va tuyg'ular bu yerdagi faoliyatim davomida menga yo'ldosh bo'ladi. Bugun shaxsan tanishish sharafiga muyassar bo'lganim 21-asrning uzoqni ko'zlovchi liderlaridan biri. Muhtaram prezident Shavkat Mirziyoyev rahbarligida qardosh O'zbekistonda amalga oshirilayotgan islohotlarni Turkiya hamisha qo'llab-quvvatlaydi. Ushbu islohotlar O'zbekistonning farovon kelajagini kafolatlabgina qolmay, Markaziy Osiyo va mintaqa tashqarisida tinchlik va barqarorlik muhitining yaratilishiga ham katta hissa qo'shadi. Turkiya Respublikasi strategik sherigi bo'lgan O'zbekistonda olib borilayotgan islohotlarni astoydil qo'llab-quvvatlashda davom etadi. O'zbekistondagi faoliyatim davomida mamlakatlarimiz o'rtasidagi mustahkam qardoshlik rishtalariga tayangan strategik sheriklik darajasidagi aloqalarimizning o'zaro manfaatdorlik asosida rivojlanishi uchun o'z hissamni qo'shaman. Barcha o'zbekistonlik do'stlarimizga eng samimiy hurmat va ehtiromimni izhor etaman. Özbekistan'da büyükelçi olarak, Türk büyükelçisi olarak görev yapmaktan çok büyük bir mutluluk ve onur duymaktayım. A great honor for me to have had the opportunity to present my credentials today to the president. Avvalambor prezidentga ishonch yorlig'ini topshirish imkoni tug'ilganidan juda xursandman. Ochig'ini aytganda, hozirgi kunga kelib O'zbekiston va Yevropa ittifoqi o'rtasida juda mustahkam aloqalar o'rnatilgan. Hamkorligimiz hatto pandemiya davrida ham davom etdi. Biz bu yil kengaytirilgan sherikchilik va hamkorlik kelishuvini yakuniga yetkazamiz. Yaqin istiqboldagi maqsadimiz O'zbekiston va Yevropa ittifoqi o'rtasidagi sherikchilik aloqalarini yangi bosqichga ko'tarish. Bundan tashqari yaqinda O'zbekistonga GSP Plus benefitsiari maqomi berildi. Mazkur bitim 6200 ga yaqin o'zbek mahsulotlarini boj to'lovisiz Yevropa mamlakatlariga eksport qilish imkoniyatini yaratadi. Bu nafaqat preferensiya, balki hamkorlikning yangi qirralarini ochish uchun qulay imkoniyatdir. O'z navbatida Yevropa ittifoqi O'zbekistonda GSP Plus kelishuvining asosiy qismi bo'lgan Yevropa hamjamiyatining 27 ta konvensiyasini muvaffaqiyatli bajarishi ustida o'z monitoring kuni o'tkazadi. Ilgari Qirg'iziston, Tojikiston va Qozog'istonda istiqomat qilganligim bois, O'zbekistonning qadim tarixi va boy madaniyatiga guvoh bo'lish imkoni bo'lgan. Yevropa ittifoqining O'zbekistondagi vakili bo'lish men uchun sharafli burch. So it's also a very great pleasure for me to be here and to represent the European Union in Uzbekistan. Полностью согласен с тем, что на этой церемонии сказал президент Узбекистана. Нет такой отрасли, нет такой сферы жизни наших стран и наших обществ. O'zbekiston prezidentining bugungi marosimda aytgan fikrini to'la qo'llab-quvvatlayman. Chindan ham hozirgi kunda Rossiya va O'zbekiston o'rtasida hamkorlik aloqalari o'rnatilmagan hech bir soha yo'q. Deyarli barcha vazirlik, idora va tashkilotlar o'z hamkoriga ega. Hattoki hududlar o'rtasidagi aloqalar ham mustahkam sherikchilik rishtalari bilan kengayib boryapti. Men O'zbekiston prezidentiga minnatdorlik bildirgan holda Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin va hukumat nomidan kelgusida hamkorlik istiqboli uchun hamisha tayyorligimizni bildiraman. Albatta, ayni vaqtda ikki davlat o'rtasida metallurgiya, energetika, qishloq xo'jaligi, informatsion texnologiyalar, sog'liqni saqlash kabi sohalarda qo'shma loyihalar mavjud. Bugun davlatingiz rahbari O'zbekiston bilan hamkorlikda amalga oshirilishi mo'ljallangan manfaatli loyihalarni alohida qayd etdi. Shuningdek, ilm-fanni yuksak darajada rivojlantirishga qaratilgan ilmiy aloqalarni kengaytirish, bu borada mamlakatlarimiz talabalari, olimlari, shuningdek iqtisodiyot sohasi mutaxassislari o'rtasida tajriba almashish uchun kattagina maydon mavjud. Ну, сельское хозяйство, торговля. Поэтому здесь у нас есть большое поле для объединения.